Sevgi izhor qilishdi? Ha, 5 kuncha oldin. Qachon? Unga javob berishing kerak. Bilaman. Lekin unga qanday qilib rad javobini beraman? Nima? Yo demoqchimisan? Ha, man shunchaki uni yoniga borib, "Yo'q, kechirasan" deb aytolmayman-ku. Kimdir sani yigiting bo'p, yoningda tursa-chi? To'g'ri. Bu fikr unga yoqmasa kerak. Aha, ko'rishguncha. Ishikawa rozi bo'ldi. Judayam tez. Yoshikawa. Jennerson, u judayam kelishgan ekan-u. Kelishgan-ku. To'g'ri, udan trillion marta chiroyliroq-ku. Man Yanagi Akani, tanishganimdan xursandman. Uni hatto ismi ham chiroyli. Man Ishikawaman. Demak, sani yigiting bor ekanda. Ha, kechir. Man hech bir tomonlama unga teng kelolmayman. Yoshikawan o'rnida bo'lganimda o'zim rozi bo'lardim. Nimaga unga yo'q deding, Asalku? Oh, Xudoyim, shunaqangi tuyg'u o'tdiki, hozir turgan joyimda o'lib qolaman deb.